Keyin yana ikki tal mashina olib keldim, pulisi muvofiq. 2013 6-oy, Bosha 12-oygacha, Shanghai 6-oygacha Nissan Yangon 1.6 L motor chiqadi, pulisi 12 300 rubl haydalasizlar. Andan keyin ma keyindiki bo'lib qolsa Kia Soul 2011 9-oy, Shanboshan 9-oygacha 11 500 rubl haydalasizlar. Urib so'qlar qattilam yo'q. Mana shu butun yo'l bilan bo'ladi. Bugun yana mashina bosdik, buni bu a'zolar fuli qilib urib qo'ydim. Paylanib qolsa bo'ldi. Mashina urib tekka almashqa havola qattilam yo'q. Butun yo'l bilan bo'ladi. Mashinaniki ichi qarasanglar, ichalar o'rindiqlar ajoyib yanturliqqa qat'iy mavsum yo'q, rollarda anjam bor. Bunda pokizroq bir narsa desam bo'lsa, pulisi muvofiq deyotgan do'stlar. 2011 9-oy, shanba 9-oygacha pulisi 11 500 rubl do'stlar. Ma'lab qolsa 13 6-oy, Bosha 12-oy, Shanghai 6-oy, Nissan Yangon 1.6 L motor chiqadi. Buni 12 300 rubl do'stlar. Qo'lxot to'xoq bor, iPad ekran bor, mashina urib so'qlar qat'iy yo'q, sayyanlar yo'l chiqadi. Saravalan pakiz pulisi 12 300 rubl do'stlar. Unda olib qolsa yana pakiz bizning pulisi muvofiq bir narsa desam bu deydigan do'stlar, armon saqlamay ehtiyoj bo'lsa qolishtirib bo'ldi. Yaqinda qolayotgan hammaga ko'pdan ko'p rahmat. Motor shipig'ini ya biladigan ya bilmaydigan ya olib qolsa arm gap qilsam bo'ldi. Yaqinda qolayotgan hammaga yana bir qatam rahmat aytaman.